Erkak kishi eriga itoat, onasiga, otasiga itoat qiladi bir umr. Erkak kishi ota-onaga yaxshilik qilishligi bir umr bo'ladi, birodarlar. Ayol kishini ota-onaga yaxshilik qilishligi tugamaydi, lekin itoat qilishligi erga tekkan kundan boshlab tugaydi. Shariatimizda ayol turmushga chiqqanidan so'ng kimga itoat qiladi desa, erga itoat qiladi. Ayol kishi erga itoat qiladi. Ana bu narsani esdan chiqarmaylik, birodarlar. Qizlarimiz bo'lsa aytaylik, qizim, sen turmushga chiqding. Ering ham, otang ham, onang ham seni buyruq beradigan, qaytaradigan seni turmush o'rtog'ing. Eringga quloq sol, eringga itoat qil. Ba'zi bir kelinlarni onalari, bizi tilda iynalari, qizim, mana o kuni bizni uyimizga kelasiz, mana o kuni ketasiz deyapti. Haqqi yo'q shariatda. Erkak kishi eriga itoat, onasiga, otasiga itoat qiladi bir umr. Erkak kishi ota-onaga yaxshilik qilishligi bir umr bo'ladi, birodarlar. Ayol kishini ota-onaga yaxshilik qilishligi tugamaydi, lekin itoat qilishligi erga tekkan kundan boshlab tugaydi. Shariatimizda ayol turmushga chiqqanidan so'ng kimga itoat qiladi desa, erga itoat qiladi. Ayol kishi erga itoat qiladi. Ana bu narsani esdan chiqarmaylik, birodarlar. Qizlarimiz bo'lsa aytaylik, qizim, sen turmushga chiqding. Ering ham, otang ham, onang ham seni buyruq beradigan, qaytaradigan seni turmush o'rtog'ing. Eringga quloq sol, eringga itoat qil. Ba'zi bir kelinlarni onalari, bizi tilda iynalari, qizim, mana o kuni bizni uyimizga kelasiz, mana o kuni ketasiz deyapti. Haqqi yo'q shariatda.